Hamma-hammaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Bu videoda qo'linglarni urmasdan sarafanda xamir qorgan holda mana shu ko'rib turganingizdek chiroyli yumshoqqina bulochka tayyorlanishini ko'rsatib beraman. Mana ko'rasizlar, paxtadek yumshoq, ichlari ham berjimas. Juda ham mazali bo'ladi. Shu o'rinda eslatib o'tmoqchiman, agar videomni yoqtirsangizlar, do'stlaringizga ham ulashishni Yangi qiziqarli videolardan xabardor bo'lish uchun Dunyo oshxonasi kanaliga obuna bo'lishni unutmanglar. Endi bulochkamizni tayyorlashga o'tamiz. Buni tayyorlash uchun birinchi bo'lib bitta tuxumimizdan bir osh qoshiq alohida idishga olib qo'yaman ustiga surish uchun. Mana 2 litrli sarafanga mana shu hamma masalliqlarimizni solamiz. Yarim stakancha shakar, iliq suv, yarim stakan iliq sut, bitta tuxum, tuz, 2 osh qoshiq drojja, 1 osh qoshiq qatiq, 50 mg yog'. Shu o'rinda eslatib o'tmoqchiman. Mana shu shakarni men kamroq soldim. Nimta tirishtirim bo'ldi. Ustiga shakar pudrasini sepdim, keyin normallashdi. Agar xohlasangiz, sizlar tabiiyligiga ko'ra ko'paytirib, kamaytirishingiz ham mumkin. Nimtataroq xohlaganim uchun kamroq soldim. Mana buni aralashtiramiz. Sarafanni boylaganda ham havosini chiqarib boylanglar, yorilib ketmaydi shunda. Bunga 300 gramcha un solamiz, ya'ni 2 stakancha. Endi buni ham mana havosini chiqarmasa ko'rasizlar, nima qilmaydi, yorilib ketishi mumkin. Mana shunday qilib havosini chiqarib boylaymiz. Mana shunday ko'rib turganingizdek xamirimiz qorvaramiz. Rosa qulay, qo'lingizdan urishingiz shart emas. Udobniy bo'lar ekan, to'g'risini aytsam. Mana endi buni xamirni ko'ramiz. Ko'ryapsizlar, xamir pilch-pilch sarafanga yopishib ketgan, ya'ni unimiz kamlik qilyapti bu yerda. Shuning uchun endi yana yarim stakancha un soldim. Buni ham yana qoramiz xamirni. Mana mushtlaymiz yaxshilab. Endi xamirni ichini hozir ko'rsataman. Qivomi qanaqa bo'lishi kerak? Yumshoq bo'ladi juda ham, lekin o'zini tutib turibdi. Sarafanga yopishmaydigan darajada, lekin qo'lga yopishadigan yumshoqlikda bo'ladi. Buni ham yana havosini chiqarib, ustini boylaymiz. Mana shu ko'rib turganingizdek ko'rinishga keltirib, oshirishga shu yarim soat, 1 soatlik qo'yamiz. Ya'ni uy haroratiga ko'ra oshish vaqti o'zgaradi albatta. 1 soatcha bo'lsa ham yaxshi, mana shunaqa oshib chiqish kerak, yumshoq bo'lib. Endi listimizni yog'laymiz. Yog'lagan holda sovutgan joyim tushmay qopti. Listni va qo'limizni ham yog'lab turib, buni mushtlaymiz. Mushtlamaymiz, dumaloqlab zuvala holiga keltirib, mana shu ko'rib turganingizdek listga barabar qilib ochamiz va stakanni uchini yog'lagan holda o'rtasiga qo'yib turib, pichog'imizni yog'lab, mana shu videoda ko'rib turganingizdek qilib kesib olamiz. Hamma mana shu aytayotgan nuqtalarimga ahamiyat bergan holda qilsanglar, sizlarniki ham shunaqa o'xshab chiqadi inshaalloh. Endi buni ustini yog'laymiz va ustiga stretch yopamiz. Shunda stretch ochganimizda nimaga yopishib qolib, shakli buzilmaydi. Yaxshilab yog'laylar, hamma joyiga tegsin yog'. Juda ham muhim bu yog'lash ham. Stretchda yopib, issiq joyga qo'yib, 1 soatcha oshirib olamiz. Mana sıra stretchimiz ko'chib chiqyapti. Umuman shaklini ham buzib qo'ymayapti shunda. Mana shu oshib chiqqandan keyin shakli buzilmasligi kerak. Juda ham ahamiyatga ega bu.
Biroz qoşuq tuxum və biroz qoşuq qatığını aralaşdırıb durub üstəgə sürvanma. Suratkanlığı ilə də yəmək xətiyyat boləsilər. Çünki əgər havası çıxıb getsə, pısqayıb qosa xamır, kəgin içi berci bolib, yaxşı unaqa pişmiydi. Pişmiydi kəyin ucə. Şunun üçün xətiyyat qorliyi bilən sürəylə. Videoda bilməyəbkən bölüşü mükün, ikinci sekin-sekin sürvanma tezləşdirgənim üçün bilməyəbdi. Əndi bunu qızıb durgandı xufqada. 180 dərəcədə təxminən 20 dəqiqə çə pişirib alasılar. Əlbəttə, xəmə gəz xər xil boqarlıq üçün pişir vaxtı uzgaradə, əlbəttə. Əndi yəni bir əhəmiyyətkəyə boqan cəyi ısıqlıqı da kesməklə. Isıqlıqı da kesməklə bey fayda, yəni içləri berci bub qaladı. Yəni, berci digəndə uzun tutu alış gəri xəmər. Yaxşılab, su boqanlıqı kesməklə, mənə şu qorub durgan ilə də ki, Yumşaq qını cüdəyən məzəli bolib pişib çıxadı. Qorosilə qaytib uzun tutu ovaddı. Bülçükə hiç qanaqa yapışıb, nəmə bub qamayabdı. Üstlərəm qızarıb çıxan. Kəndi xovqamı teyra qısmı yoxoyub durub pişirdim. Çünki üstü birinci qızarıb alıb, içi xan bub qamasiləgi üçün teyra qı yoxoyub pişirdim. Videomuz ham o'z nihoyasiga yetibdi. Hammaga e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Hammaga yoqimli ishtaha. Keyingi videolarda g'oyibona ko'rishguncha Allohga omonat bo'linglar.